Manga qaray, turunningdan ota-onam shiqib o'tiribdilar o'zlari. Qisalik qittiladi. Turunningdan voy. Jonga tep ketdinglar. Nima jonga tegdi? Muslima qilsang-ku, ibodatdan xabaring bor. Ketaman. Bo'ldi, ketsam qutilaman shu uydan. Anu kuyoviz jonimga tep ketdi. Oysim aytdim, ming'ir-ming'ir qilaveradi. O'zi bir oddiy oilada yashasa. Yashamayman umuman, ajrashaman. Man senga boshida aytdim, to'g'ri kelmaydi. G'irt qashshoq oilada. O'zing tanladingmi? Kuyov kelsa o'zim gaplashaman. Mana kuyov nega kelding? Qizingiz olib ketgani keluvdim, boya ketib qopti. Senga beradigan qizim yo'q, tur yo'qol. Sizga savolim bor edi. Kafolat bera olasizmi? Qizingiz ertaga ko'chaga chiqib yo kimgadir ikkinchi yo kimgadir o'ynash bo'ladi. Nafsini qanaqa qilib qondirib qo'yasiz qizingizni? Menga aqlingizni qilmang, ko'tim teng kelmaysan. Tur yo'qol uyimdan. Men senga o'chib aytaman aytdim. Mazza qilib yuruvding men bilan. Bora qaytib keling. Rostini aytaman, sog'indingmi, ha? O'maras, qizim oldi nima qilsan? Torting qo'lingizni. Birinchidan, qizingiz telefon qotdi menga. Ikkinchidan, qizni eplab oling. Eplamasangiz, uyingizda bog'lab qo'yishingizmi? Kimgadir ikkinchi yo kimgadir o'ynash bo'ladi. O'ynash bo'ladi. O'ynash